Assalomu alaykum, qadrli do'stlar. Avtosalonimizga mana yangi partiya Damaslarimiz keldi. Soni cheklanmagan miqdorda bor. Xo'p, ko'pchilikdan qiziqtirgan savollarga: Damasimizni tannarxi 96 million 932 ming so'm. Boshlang'ich 50% to'lov qilasiz, 48 million 466 ming so'm. И плюс 1 million 110 ming so'm sug'urtaga to'lov qilinadi. Qolgan 48 million 466 mingni 22 oyga hech qanaqa foizlarsiz 2 million 201 ming so'mdan to'lashingiz mumkin. Boshlang'ich to'lovi 30% puli bor mijozlarga 29 million 79 ming 600 so'm to'lov qilasiz. Sug'urtalari shu holatda ketadi. Oylik to'lovi 5 million 219 mingdan 13 oyga. Kimga qiziq bo'lsa, telefon raqamini qoldiramiz. Avtosalon kelib murojaat qilishinglar mumkin. Shartnomalarni onlayn tarzda ham olishinglar mumkin. Eslatib o'tamiz. Xo'p, ushbu to'lovlar Asaka bank yoki Kapital bank orqali bo'lyapti. Avtosalon kelib shartnomani olishinglar mumkin.